Assalomu alaykum, hurmatli gul shaydolari, Xolinday Gulzorim kanaliga xush kelibsizlar. Mana men bugun Jahon bozorida gullar olmoqchi bo'lib keldim. Mana индийский сирень lar kimdan? Nechi pul ekan? Juda qimmatroq ekan. Mana 250 ming индийский сирень ekan. Bo'ylari 70 santimetr ekan. Lekin qimmatroq aytdi. Menga bu archalaringiz, kitob archalari nechi pul ekan? 55 mingdan. Bo'yi qancha keladi? 70, 60. 70, 60. Necha yillik endi hisobda? Yil yo'q. Ha, Mehr toping, kitob. Rasm emas. Chiroyli ekan. Kelinglar, opa. Mana индийский сирень kimdan ekan? Mana индийский сирень kimdan ekan? Opa, molisi 230 ming so'm. Manolarni. Haligi qora bakli, qizil bakligi yo'q. Yo'q, undan yo'q. Bu ham yaxshi dinamit degan sortidan. Oldimda bundan olganman-da. Bundan olganman. Mana bu yoqlarni ko'ramiz endi. Katta bozor. Ko'raveramiz. Mana giranlaringiz nechi pul ekan? Chiroyli ochilibdi-ya. Opa, mana giranlaringiz nechi pul? 10 mingdan. Chiroyli gullar hammasi olgin keladi, olgin keladi. Qishda sig'dirib olishni o'ylaymiz bularni. Buni alakazaylar kimdan ekan? Nechi pul ekan? Kattalari 55 ming, kichkinalari 40 ming. Yaxshi. O'ziga qarab. O'ziga qarab. Ha, katta kichigiga qarab. Rahmat. Rahmat. Bersin, ko'pga bersin, ko'p qatorida. Barchalar Mana geranlar kimdan? Nechi pul ekan? Layla to'ylarga, yaxshi kunlarga, amr-ma'rufga. Shirindan shakar farzandlaringizdan bir aziz qilasiz. Juda chiroyli gullar. Mana tog'amiz uxlayapti ekan. Savdo yo'q bozorda. Uxlashyapti. Mana индийский сирень Сирень 75 ming. Bitta shox ekan xolosmi? Bitta shox. Qizili bor, oqiya bor, hammasi bor. Ha, yaxshi. Mana 70 ming. oppog'i. Ha, bu sizdan olib ketganmiz o'tgan hafta. Olib ketganmiz. Ulardan olib ketganmiz. Oqida olmagan. Yo'q, oqidan olmadim. Mana shu sortidan oldim. Mana shu sortidan olganman. Bu yoqlardachi? Bu yoqlarda ko'ramiz. Azaliyalar. Kameliya mana. Sekas gullar. Chiroyli gullar hammasi yaxshi. Lekin Gollandiyadan kelgan gullar, gollandskiy gullar biz qishdagi holatda biz chiqara olmaymiz ekan. Mana bugenvillalar. Bu bugenvillalar nechi pul ekan? Umidjonmi deysiz? Umidjon. Nechi pul qolibdi endi? Kattalaringiz tugabdi. Kattalaringiz tugabdi. Mahroviylaringiz tugabdi. Kattalar olib chiqmayapmiz hoji. Ha, yaxshi. Sindaptuslar. Samxetsiya gullari. Ha, men olaman degan индийский сирень ko'rinmayapti. Ko'rinmayapti. Nechi pul ekan? Nechi pul Men olaman deganim yo'q. Индийский сирень sizlarda ham yo'q ekan, ha? Индийский сирень nima? Ha, mana yoqda bor ekan. O'tkazda ham bor, mana. Mana tog'amda ham bor. Oqidan ham bor, har xil Mana shu. Qarab qo'ying tog'a. Mana индийский сирень laringiz nechi pul ekan, tog'a? 100 ming qanday bo'ladi? Arzon beraman. Qancha berasiz? Hech pul bermayman. Qaysinisi? Ikkalasi ham shu. Uchovini olasizmi? Yo'q, bitta kerak edi xolos menga. O'tgan hafta bitta olib ketganman. Bittasini olsangiz, ochilib turganini oling. 50 mingdan berasizmi, tog'a? 50 mingdan. Na demang. Na demang, tog'a. 80 beraman ochilib turgan. Bu ochilib, endi ochilib turganini deb endi. Yo'q, mana gulni hamon turibdi-da, mana qarang, sershaq. Bitta shaxmani sotishyapti 70 ming shax. O'sha. 60 ming beraman. Mana shu ochilib turganingizni. 70 ming. Yo, 60 mingga desangiz olaman, tog'a. Hozir bering. Hozir unaqa bo'lsa bozorlarimiz. Hamma yerda skidka ketyapti. Mana. Mana. Bu 60 ga berdingiz a? Boshqa yana qanaqa rangidan bor? Oqlari bormi? Kecha oqini sotib yubordim, kecha oqi bordi, katta. Ha, shu oqi bo'lganda hozir olib ketardim. Rahmat. Qarab ko'ringchi. Qarab ko'ring. Mana shu gulni, mana индийский сирень da qora baklik bardovi qizil ochiladiganda mana 60 mingga oldim. O'tgan hafta mana shuni teng yarimida keladiganda 60 mingga olganman. Bularga gullardan beraylik. 60 mingga olganman. Bu zangori bak edi balki. Malinli ochiladigan svetini olgan edim. Nechi pul ekan, tog'a? Rahmat. Mana bugungi savdomiz tugadi. Bugungi obzorimiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Mana tog'a, siz hozir men sizni kanalingizni kanalimga qo'ydim, tog'a. Savdoyingizni ko'rsatdim. Telefon nomeringizni aytsangiz, men ko'p qo'yaman. 211 13 41. Qancha? 90lik 211 13 41. Ha, 90lik 211 211 13 13 40. 13 40. Mana shu tog'amizdan shu gulni oldim hozir. Yana uchrashguncha. Ona ochib bo'lgandan keyin Kanalimizda. qiyib yuboravering, Rahmat, shakl xo'p. berib.